Bismillah ve salatu ve selam ala Resulullah ve ba'd. Bu sugurta iki xil bo'ladi, ixtiyoriy va majburiy sugurta. Xo'p, ixtiyoriy holatda bo'lsa sug'urta qilishlik harom bo'ladi. Bu qimor bo'ladi. Agarda majburiy sug'urta bo'layotgan bo'lsa, u insonda xohlasin xohlamasin shu sug'urtaga majburlangan bo'lsa, masalan kapitalistik davlatlarda aksari shunaqa sug'urta qilishlikka majbur qilingan odamlar. Agar o'shani qilmasa, inson juda katta bir zararga o'tiradi. O'shanday bo'ladigan bo'lsa, sug'urta qilinsa majburiy holatda, keyin undan foydalansa bo'laveradi inshaalloh. Chunki ularni o'zlari majburlab o'shanga kirgizib qo'ygandan keyin undan foydalanishlik bu ulamolarni hozirgi muasir ulamolar bu o'zi asli bu navozillardan yangi chiqqan masalalardan muasir gap bu yangi chiqqan masalalardan ulamolar bunda agarda majburiy kirgizilgan bo'lsa bunga kirish joiz va kirgandan keyin uni imkoniyatlaridan 100% foydalanishlik halol deb aytishgan. Allohu alam.